Do'stlar qaranglar, 5 shumli nasos deydilar-ku. На самом деле бесшумный emas, onun ovozi bo'ladi baribir. Hozir ko'rsatib beramiz. Endi suvni ochdim. Bu yerda nasos turibdi. Ishlaydi hozir. Shunday ovoz chiqaryapti-ku. Umuman звуки yo'q. Yangilik yo'q-ku. Shunday ovoz chiqaradi. Bundan sal joyli chiqarisham mumkin. 2-3 ovoz to'shgan ochdim. Hozir bir to'shga ishlab. Ana shunday do'stlar. Marketing deydi-ku.